assalomu alaykum hammaga shirin dunyo kanaliga xush kelibsiz bugun duxovkasi yo'qlar uchun juda ham qulay usulda juda ham foydali bo'ladigan qozonda biskvit pishiramiz demak biskvitimizni xamirini tayyorlashni boshlaymiz idishimizga 4 dona o'rtacha kattalikdagi tuxum solib ustiga 170 g shakar 1 choy qoshiqda vanilin shakari solib mikser yordamida ko'pirtirishni boshlaymiz ko'pirtirganimizda mikserni birinchi eng past tezligida boshlab keyin mikser tezligini oshiramiz 4-5 minut davomida ko'pirtirsak shakarlar erib juda ham chiroyli oppoqqina massa hosil bo'ladi mana xuddi shu videoda ko'rsatib o'tganimdek endi ustiga 180 ml xona haroratida turgan sut solamiz 100 ml hidsiz o'simlik yog'i solamiz masalliqlarimizni hammasi xona haroratida turgan iliq bo'lishi kerak yog' bilan sut solganimizdan keyin mikserda bir marotaba yaxshilab aralashtirib olamiz juda ham ko'p kub, ko'pirtirish shart emas. endi 200-220 ikki atrofida un bir choy qoshiqda qavartma yarim choy qoshiqdan kamroq tuz solib elakdan o'tkazib olamiz masalliqlarimizni turiga qarab unni grami o'zgarishi mumkin un solganimizdan keyin yaxshilab aralashtirib olamiz vinchik yoki e, silikon lopatkada aralashtirib olsak bo'ladi mikserda aralashtirish shart emas. faqat qumoqlari qolmasin xamirimizni suyuqligi xuddi shu videoda ko'rsatib o'tganimdek endi qozonchamiz tayyorlab olamiz 2 litrli qozoncha e, ishlatdim man qozonchada pishirdim qozonchani tagiga moslab pishiriq qog'ozini aylana shaklida qirqib olamiz yigirma santimetrli ikki qavat qilib joylashtirdim tagiga ozgina saryog' surib pergament pishiriq qog'ozini joylashtirib olamiz iloji boricha qalinroq qilib qo'yganimiz yaxshi chunki pishganda tagi kuyishi mumkin tayyorlab qo'yilgan biskvit xamirni solib stol ustiga urib ozgina ichidagi havolarni chiqazib olishimiz kerak plitani juda ham past olovda yoqib qizitib qo'yib ustiga xuddi shunaqa videoda ko'ringandek qilib toza sochiq qo'yib sochiq ustidan qopqog'ini yopamiz ustini yana biror narsa bilan bostirib qo'yib 40 minut davomida qopqog'i ochilmaydi past olovda 1 soatga yaqin vaqt davomida biskvitimiz to'liq pishib tayyor bo'ladi pishganini bilish uchun mana bosib ham ko'rishimiz mumkin yoki yog'och cho'p bilan tekshirib ko'rsak bo'ladi Qop quruq ichlari juda ham yaxshi pishgan yumshoqgina, og'izda eriydigan ham mazali biskvit yoki e, pirog desak ham bo'ladi pishib chiqadi agar gazda qiladigan bo'lsak ham gaz tagini juda ham baland e, ham uzr pastgina olovga qo'yib tagiga qalinroq biron temirli idish yoki folga qog'ozdan qalinroq qilib joylashtirib keyin qozonchani ustiga qo'ysak yana yam yaxshiroq bo'ladi olovi issig'i hamma yoqqa hamma joyga tarqaladi mana biskvit osongina qozondan ko'chadi yopishib qolmasdan taglari ozgina kuyadi bu odatiy hol ozgina pichoqda olib tashlaymiz kesib kesib yoki qirib olib tashlasak bo'ladi birdaniga issiqlik paytida kesib ko'rsatdim judayam mazali judayam yumshoqqina hamma joyi bir xilda pishadi mana ichlari qanchalik yaxshi chiroyli pishgan mazasi duxovkada pishgan biskvitdan ham mazaliroq bo'ladi yumshoqqina mana ko'rsatib o'tdim qattiq qattiq bosganimizda ham yana qaytib e, o'zini shakliga keladi holatini shaklini o'zgar yo'qotmasdan bu judayam yaxshi pishganini bildiradi biskvitimizni mana ichlarini ham ochib bo'lib ko'rsatdim judayam mayin judayam yaxshi pishgan bemalol qo'rqmasdan faqat hamma qoidalarga rioya qilib tayyorlashlaringizni tavsiya qilaman har doim o'xshab chiqadigan retseptlardan bittasi bu ham o'ylaymanki bu videoyim ham sizlar uchun juda yam foydali bo'ladi albatta tayyorlab ko'ring shirin dunyo kanalidan uzoqlashmang fikr va mulohazalaringizni video ostida yozib qoldiring instagram va telegram tarmoqlarida ham kuzatib borishingiz mumkin keyingi videolarimizda ko'rishguncha omon bo'ling